Qanaqa onasiz jonimga tegdingiz-u? Sevat, sevat, hadeb namus ishlarimizga aralashaverasiz. Hammani doim sharmanda qilasiz, hammani ichida. Baqirmay gapir, bo'pti. Siz aralashmang, ermisiz, erligingizni qiling. Hamma qarayapti ko'chadan. Nima qiling? Hop, sizlar, sizga erga tegib nima ko'rdim? Nima ko'rdim? Bo'ldi, bo'ldi. Siz oyijon, qachon keladi deb normal narsa olib beryapsiz? Har doim asabimni buzish bilan bandsiz. Bo'ldi, qizim, Bo'ldi, bo'ldi. qani. O'zing Вообще gapirmaysiz menga. Mayli. Meva olaylik. Sizga nima? Ha? Nima edi? Iltimos, aralashmang, sotuvchiligingizni qiling, iltimos. Yo'q, bolam yo'q. Ha? Har doim asabimga tegadi, конечно, shunaqa muomala qilaman de. Erim erligini yoqmayapti. Bo'ldi, qali, Nima, kech. nima bo'ldi, qil? Qachonga shunaqa hayot yashaymiz? Jonimga tegdi, olingiz уже. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Bo'ldi. Oh. Chidaydi, sizga nima? Nima siz meni erim gapiryapsiz, sizga nima? Siz aralashmang, iltimos. Siz вообще aralashmang. Bo'ldi, qilasanmi, yo'qmi? Qayerda bo'ldi qilaman, jonimga tegib ketdingiz-u. Senga nima, shu gapirma, tushundingmi? Gapirmaysiz, shu savdoyingizni qiling, bo'ldi. Siz ham joningiz har doim sizni sharmanda qilasiz o'zi. Qayerda vaziyat? Nimaga meni erim gapiryapsiz? Bo'ldi. Nima bo'ldi, oyi? Nima bo'ldi? Kelib olyapsiz, o'zi sharmanda qilib, har safar aytaman, kelmang, kelmang deb. O'zingiz kelib olyapsiz-ku. Qanaqa onasiz o'zi? Yuringizdan kelib bo'lmay o'lasizmi? Jonimni tegishib oldinglar. Man qancha dedim? Man O'zi. Onangiz topolmaysiz, keyin bo'ptimi? Iltimos, onam otasi qaynam. Xo'jayini bo'lgandan keyin gapirmaysizmi? Siz Onangizga o'zingiz ham qiling jonimga. Nimaga Bo'ldi, xamar baqirmay qildingiz? gapir. Ermisiz? Baqirmay gapir, Jonimga tegdi bo'ldi. olingiz deyapman, Bo'ldi, tushunyapsizmi? Yuzda yurmash kerak, onani gapini qilish kerak, Siz bo'ptimi? вообще aralashmang. Nima aralashmayman? Aralashmang, kechikapman, siz menga aralashmang. Onangiz Bo'ldi. rozi, jannatga kirasiz, bo'ptimi? Iltimos, siz o'rgatmang, sizga qo'lidan shuni gapirish. Ha, menga qolgan. Opa, вообще keting, iltimos. Kechiring, kechirim so'rang. Sizga xohlasam so'rayman. Ona menikimi, bo'ldi, aralashmaysiz. Ota-onangizga rahmat, sizga tarbiya. Вообще keting, iltimos. Boring, aralashmang, bo'ldi, keting, yuringizda. Men ketaman. Yo'lingizda yuring. Yuring. Gapirmang, ona menikimi, aralashmang. Oyijon, kelasi tushib ketmasin, ehtiyot bo'ling. Chiqasizmi? Oyijoningiz ham bir o'zingizga o'xshagan. Oy, mana mana bu bo'ladi. Dadasi qarang. Manu, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Manu kiyim qancha? To'xtagin, ana opa, astatga brend tovarlaringiz bormi? Shularni ko'rsating bo'lsa agar. Siz jinnimisiz? Menga olyapmiz kiyim. Tushunmadim. Qimmat kiyimlaringizni ko'rsating. 220 ming arzon lekin. Sal qimmati brendoviy bo'lsa, o'rtoqlarim oldi endi avtoritetim tushib ketishi kerak emas-da. Kelinmi? Siz gaplashing. Oyijon, nimaga asabimga tegaverasizlar hammanglar? Siz u esir odammisiz, siz bilmaysiz qanaqa kiyinishni. Opa, siz вообще aralashmang, kimsiz? To'g'risi hamda.